İmam Buxoriy o'zlarining Tarixul Kabir kitoblarida shunday keltiradilar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga islomini izhor qilishlik uchun Yaman podshohining o'g'li, ya'ni shahzoda Vail ibn Hujur al-Hadrami degan odam keldi. Ya'ni podshohzoda edi, yoshgina navqiron yigit payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga islomni qabul qilishlik uchun oldilariga keldi. Uni Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yaxshi qabul qildilar. Hazramautdan edi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam unga islomni, iymonni va namoz o'qishlikni o'rgatdilar. Qanday? Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Vail ibn Hujur al-Hadramini o'zlari imom bo'lsalar, orqalarida Vail ibn Hujurni turg'azib qo'yardilar va namozda maxfiy o'qiydigan joylarini ham jahri o'qirdilar. Masalan, rukuda zikr aytiladi. Subhan robbiyal azim. O'shani ichkarida aytishligimiz kerak. To'g'rimi? Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Vail ibn Hujur o'rgansin deb uni baland baland aytardilar. Demak, bundan olinadigan foyda nima? Biz ham o'g'limizga, qizimizga yangi bir namozxonga o'rgatmoqchi bo'lsak, o'sha zikrlarni u o'rgansin deb baland baland aytsak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning bu sunnatlari. Hattoyinki alhamdudan keyin nima deymiz? Amin deymiz, ichimizda maxfiy. Hatto o'shani payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Vail ibn Hujur eshitsin deb baland aytardilar. Vail ibn Hujur Hazramaut Yamanning podshohining o'g'li payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan 71 dona hadis rivoyat qilgan. 71 hadisning hammasi namoz to'g'risida. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam qanday namoz o'qirdilar? Chunki Vail ibn Hujur Rasululloh bilan 20 kun birga yurdi. 20 kun davomida Rasululloh bilan 5 mahal birga namoz o'qidi. Namozni mukammal o'rgandi. Rasululloh Vail ibn Hujur yaxshi o'rgansin deb maxfiy joylarini ham jahri aytardilar. Ya'ni bizni ham undan olinadigan maqsad nima? Birodarimiz, qo'shnimiz, o'rtog'imiz namozni bilmaydi, birga namoz o'qiyapmiz, birga namozga olib yuryapmiz. U o'rgansin deb baland baland namoz o'qisak joiz ekan, Rasulullohning sunnatlari ekan. Vail ibn Hujurga shunaqa qilgan ekanlar Rasululloh. Endi Yaman podshohining o'g'li edi. Yaman nima joylari musulmonlarga o'tdi. Endi bu shahzoda yakkalanib qolgan. Islomni qabul qilganidan keyin payg'ambar sollallohu alayhi va sallam xat yozdilar. Hazramaut ba'zi joylar mana shu Vail ibn Hujurni, ya'ni podshohzodani, shahzodani nomiga o'tsin, shularni o'zi boshqarsin. Ya'ni podshohlik maqomidan yerga tushib qolmasin dedi. Dedilar Rasululloh. Va yozib berdilar. Hozirgi musulmon Yaman podshohiga mana shu joylarni Vail ibn Hujurga berasan, shahzodaga berasan. Ya'ni eski podshohning o'g'liga berasan dedilar. Ya'ni bu xat qog'ozda qolmasin deb unga Rasulullohga shohid bo'lishlik uchun Muoviya Abi Sufyonni xatga sherik qilib yubordilar. Bu xatni berganlaridan keyin bu yolg'on yoki ishonchsizlik bo'lmasligi uchun sherik ham qo'shib berdilar. Muoviya ibn Abu Sufyonni. Bo'ldi endi. Yo'lda davom etyaptilar. Muoviya ibn Sufyonni muarrixlarimiz aytadilar. Muoviya ibn Sufyonni eng qashshoq bo'lgan davr ekan o'sha payt. Muoviya ibn Sufyon Rasululloh aytdilar, Vail ibn Hujur bilan Yamanga borib kelasan dedi, xo'p dedilar, tamom. Ya'ni rahbarga itoat qanday bo'lgan? Bizda bugun rahbarga itoat unaqa emas. Rahbar bir narsa aytsa, oyoq kiyimim yo'q, biletga pulim yo'q, oilada bozor o'charga pulim yo'q, kasalman, men bu bahonalarni qilib tashlaymiz. Amr Rasulullohdan keldi. Muoviya ibn Abu Sufyon xo'p dedilar, bo'ldi. Shunday yo'lga chiqdilar. Vail ibn Hujur tuyada, Muoviya ibn Abu Sufyon tuyani yetaklab boryaptilar. Endi Arabiston yarim oroli sahro. Sahroni o'rtasiga kelganda Muoviya ibn Abu Sufyonni
oyoq kiyimlari ozgina yupqaroq ekan. Qum qizigandan battar qiziyapti. Battar qiziyapti. Oyoqlardan issiq o'tyapti-da endi. Muoviya ibn Abu Sufyon sahobiy. Voil ibn Hujur 20 kun oldin islomni qabul qilgan, namozni o'rgangan, u ham musulmon. Muoviya ibn Abu Sufyon aytdilar: "Ey Voil, oyog'imdan qumni issig'i o'tyapti. Men ham tuyanga mindir. Birga boraylik. Men seni tuyangni yetaklab boryapman. Mana sahroning o'rtasiga keldik. Oyoq kiyimim yupqaroq. Tuyaga men ham minay." deganda endi Voil ibn Hujur podshohzoda, shahzoda, hali podshohlik kibori bor. Kibr. "Ey Muoviya ibn Abu Sufyon," dedi. "Seniku tuya ko'taradi, men ko'tarmayman. Lekin senga emas. Podshohlar bilan bir tuyaga borishlik, shahzodalar bilan bir tuyaga borishlik senga emas, ey Muoviya. Shuning uchun yo'lingda davom etaver," dedi. Muoviya ibn Abu Sufyon aytdilar: "Mayli, bizga emas ekan. Tushundim. Oyoqdan qumni issig'i o'tyapti endi. Chidab bo'lmay darajada. Ey Voil, seni oyoq kiyiming qalin, yaxshi. Oyoq kiyimingni berib tur." Yana Voil so'zni boshladi: "Ey Muoviya ibn Abu Sufyon, men berishga beraman, men baxil odam emasman. Lekin senga emas, shahzodalarning oyoq kiyimini kiyish." Ya'ni bugungi kunda dinga bir gap qo'shayotganlarga emas, dinda bir hadisni, bir hukmni chiqarishlik. Abu Hanifa, Imom Molik, Imom Hanafi, Hanbalilar chiqarib bo'lishgan hukmni. Bizda qolgan narsa amal. Bo'ldi. Rasululloh aytdilar, Yamanga et dedilarmi, etish kerak. Bo'ldi Muoviya ibn Abu Sufyon. Bizga ham shu hukmlar tayyor. Shuni olda amal qil, bo'ldi. Gap qo'shishlik emas, senga emas dedi. Podshoh zog'dalarini oyoq kiyimini kiyishlik. "Mayli," dedi. "Senga bir gap aytaman. Ey Muoviya ibn Abu Sufyon, imshi fi zillin naqa," dedi. "Endi mayli," dedi. "Sen," dedi, "tuyamni soyasida yur," dedi. "Oyog'ing kuymaydi." Tuya yuradi ko'zi baribir. Qanaqangi soyasi endi qumni issiq qilib biladimi? Tuya yuryapti. Soyasida yurdichi nima? Sahroni tig'ida yurdichi nima? "Imshi fi zillin naqa," senga, dedi, "tuyamni soyasi ham bo'laveradi, shunga yuraver," dedi. "Men baxil emasman," dedi. Haqiqatda bugungi kunda dinga gap qo'shayotganlar, shariatga ixtilof chiqarayotganlar, ular Imom Abu Hanifani, Imom Nu'mon ibn Sobitni, Imom Hanbalilarni, bizni olimlarimiz, muarrixlarimizni tuyasini soyasida yuraversin. Ularga emas bir tuyada yurishlik, ularga emas dinga bir burun tiqishlik. Zamonlar o'tdi, deydilar Muoviya ibn Abu Sufyon. Vaqt o'tdi. Muoviya Abu Sufyon xalifa bo'ldilar. Endi bu voqeadan oladigan hissamizni oxirida aytamiz. Muoviya ibn Abu Sufyon Bag'dodda qaysi bir joyda xalifa bo'ldilar. Xalifa bo'lganlarida o'sha paytda Voil ibn Hujur 80 yoshga yetib qolgan ekanlar. Bir kuni Muoviya ibn Abu Sufyon Voil ibn Hujurni ko'rdilarda olib saroylariga oldilar, olib keldilar. Va o'zlarini yaktaylarini taglariga tashlab, o'zlarini taxtlariga o'ltirib chiqarib qo'ydilar va taxtga Voil ibn Hujur, u taxt aslida Muoviya ibn Abu Sufyonniki, aytdilar: "Ey Voil, esingizda bormi? Sahroda yurganimizda siz bizga imshi fi zillin naqa devdingiz. Endi men xalifaman. Men xalifaman, podshohman. Siz bir joyni hokimi bo'lsangiz, men podshohman. Siz meni qo'l ostimdasiz," degan ma'noda aytdilar. O'sha payt shunaqa voqea bo'luvdi deb eslatdilar. O'shanda Voil ibn Hujur nima dedilar? O'shanda bizni aqlimiz bo'lganda, iymonimiz butunroq bo'lganda, "Ey Muoviya ibn Abu Sufyon, sizga tuyamni emas, oyoq kiyimimni emas, sizni sahroda boshimga ko'tarib o'zim olib qo'yardim.
o'tkazib qo'yardim. O'sha payt yoshlik qilgan ekanmiz, o'sha payt ilmsizlik qilgan ekanmiz, o'sha payt kibrimiz g'olib kelgan ekan degan gapni qildilar. Haqiqatda bu joyda ikki masalani foyda o'laroq olishligimiz kerakki, birinchisi mu'min musulmon husumatchi, arasçı, hasadgo'y yoki biror bir kishi unga qarshi bir ish qilganida eslab yurib payti kelganda unga bir zarar ko'rsatadigan inson bo'lmaydi. Bo'lmasa Muaviya ibn Abu Sufyon Voil ibn Hujurni mensimasalari ham bo'lardi. Ularni ehtiromlarini joyiga qo'yib, o'zlarini taxtlariga o'tkazib qo'ydilar va eslatdilar, shunaqa holat bo'ldi, lekin baribir men sizdan xafa emasman dedilar. Samimiy bo'ladi mu'min musulmon. Mu'min musulmon qasos olguvchi bo'lmaydi, kechiruvchi bo'ladi. Inson ochiq ko'ngil bo'ladi. Mu'min musulmon mana shu xislatlar unga yarashadi. Ikkinchi oladigan foydamiz, birodar Voil ibn Hujur bilan Muaviya ibn Abu Sufyonning voqealarini eshitdik. O'sha paytda eng kambag'al odam edilar Muaviya ibn Abu Sufyon. Ozgina yillar o'tdi, Alloh taolo u kishini voli qilib qo'ydi, hokim qilib qo'ydi, xalifa qilib qo'ydi. Ya'ni bugungi kunda bugun kambag'al bo'lsak, kambag'allik abadiy emas. Bugun boy bo'lsak, boylik bizlarga nikoh qilib berilgan emas. U ham o'tib ketadigan narsa. Shuning uchun zamon qanaqangi bir davr ichida Voil ibn Hujur Muaviya ibn Abu Sufyonni aylantirdi, bizlarni ham bir lahzada aylantirib qo'yishligi mumkin. Bugun biz kambag'almiz, ertaga yaxshi odammiz, mansabdor odammiz. Bugun mansabdormiz, ertaga mansabdan tushishimiz bor. Mablag'ni bizni qo'limizdan sho'ng'ishi bor. Chunki bu Alloh taoloning taqdiroti.